Assalamu alaikum aziz qarindoshlar. Bugun 5-oydagi 23-kuni dunyodagi bir qism joylarida degan yillik namozini o'qidinglar. Yana bir qism yerda at o'qiydi. Bizningki Los Angelesda at o'qimoqchi. Ba'zanlar shu yo'llarda o'z oldinglar o'qinglar debdi, ba'zanlarda videolik o'qiymiz degan uqtirishlarni ko'rdim. Namaz o'qigan qarindoshlarga, bugungi namaz o'qigan qarindoshlarga yetinglar muborak bo'lsin. At o'qiydiganlarga at bo'lsin. Mana shanba kuni shu yetib to'g'ri kelib qoldi. Shunga so'zlamaymi deb oxiri zodi ko'nglim qiymay deb sizlarniki bir yetinglarni muborak qilib keldi. Shunga bugun nachar xabarlarni qat'iy demayman. Bir qancha yaxshi xabarlar bor, shularni deb sizlarga bir salom aytay deb chiqdim. Ehtimol xabaringlarda bor, Amerika hukumati Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasini kelar hafta Oban palatasiga qo'yishni qaror qilibdi. Buni rasmiy kun tartibga kirgizibdi. Shunga Xudoyim bursa kelar hafta bir xush xabar anglaymiz. Meniki mo'lcharim bu asal o'tib ketadi deb o'ylayman. Ular o'tgan bir qatam tashlab bo'lgan buni. Hozir qaytib bordi bo'lgan boshqa asal o'tib ketadi deb o'ylayman. Ovam palatasi qo'l qo'yib bo'lgandan keyin prezidentning oldiga berib, undan keyin imzo qo'ysa bu rasmiy qonun bo'lib chiqadi. Xudoyim bursa oldimizda hafta va undan keyingi kunlarda mana bir xush xabar anglaymiz. Ondan keyin shu o'tgan hafta ichida bo'lgan ikki yaxshi xabar, ikki yaxshi xabar. Birisi Trumpniki Xi Jinping va Xitoy hokimiyati bo'lgan pozitsiyasida nihoyatda cho'ng o'zgarish bo'ldi. Burun hadislamki Xi Jinping meniki yaqin do'stim deydi, Amerikaning prezidenti Trump. Hozir ham bunday emas bo'ldi. O'tgan hafta o'zi chiqayotgan Twitter'lar ichida tunji qatam u Xitoyniki Xitoy shu virus orqali dunyo miqyosidagi qirg'inchilikni keltirib chiqadi deb aşağı dedi. Worldwide killing deb. Bu xuddi dunyo miqyosidagi keng ko'lamli qirg'inchilik degandek ma'noni bildirdi. Bu Trumpniki Twitter'da chiqqan gap endi. Nihoyatda qattiq gap bu Xitoy hokimiyatiga nisbatan. U Trumpniki pozitsiyasidagi cho'ng o'zgarishga vakillik qildi. Ashta bu boshqa buningdan men nihoyatda xushal bo'ldim. Ondan keyin yana birisi Amerikaniki tashqi ishlar ministri Pompeo o'tgan hafta bir qatamliq muxbirlar yig'inida so'zlab Xitoyga intayin qattiq tegdi. U nima degan chog'da Xitoyniki sharafsiz va diktatorlik hokimiyati 1949 yildan boshlab shu o'ziniki hukmronligini yo'l qo'yib keldi deydi. Bu yerda ishlatgan ikki so'z intayin muhim. Birisi sharafsiz, yana birisi diktatorchi degan so'z. 1949 yildan boshlab. Bu Xitoy hokimiyati ideologiya va siyosiy jihatdan erkin davlatlarga dushmanlik qilib keldi. Xitoyniki bir dushman o'rnini tutib kelganligini Amerika tunji qatam tilga oldi endi. Bunday aytgan chog'da. Toki hozir qadar Xitoyni rasmiy dushman deb qarab boqmagan. Bu bir cho'ng o'zgarish. Hozir butun dunyo mushundaq bir paktga ko'z ochdi deydi. Burun tushunmagan Xitoyning qandaqligini. Endi shu qatam shu Xitoy virusi bilan tunji qatam butun dunyo Xitoyniki shu sharafsiz va diktatorchi hokimiyatiga ko'z ochdi deydi. Uni tushunib yetdi. Amerika bundan keyin Xitoyga qaratgan siyosatda tip o'zgarish yasaydi. Bu yerdagi tip o'zgarishda Donald Trump'ning degan yana bir gapi bor. Biz Xitoy bilan bo'lgan barliq munosabatni uzitishni qo'rqmaymiz degan gap bor. Bu yerda analiz qilib bu qandaqdir Xitoy bilan bo'lgan tashqi munosabat, diplomatik munosabatni uzish bo'lamdi degan narsani o'tirib chiqdi. Hozir gap unday emas. Lekin Trumpniki so'zida endi Xitoy bilan bo'lgan barliq aloqani uzmasakmi biz qo'rqmaymiz degan gapni o'tirib chiqadi. Ondan keyin 22-slar 5-22 kuni
Amerika hükümeti Xitoyniki bir organi, ondan keyin 7 şirketini şirket haqida qaror chiqadi. Jazolash haqida. Mana shu bir organ, 7 shirkatni Uyg'urlarning kishilik huquq dafsandachilik bilan shug'ullangan jinoyat bilan bundan keyin jazolaydiganligini o'tirib qo'ydi. Bu bir yangilik Uyg'urlar uchun. Burun mutakkab so'zlar bo'lingan, lekin konkret qadam ilinmagan. Hozir bu qadam ilindi, bu bir yaxshi xabar Uyg'urlar uchun. Andan keyin yana bir cho'ng xabar, bu yolg'iz Uyg'urlar haqidagilar emas. Dünya Səhiyyə Təşkilatı Xitay'niki şu virus Xitayda şu virus münasebeti bilan bir mustaqil tekshirish olib berishni qaror qilibdi. Bu bir cho'ng yaxshi xabar. Bu ish bo'lsa, Xudoyim bo'lsa, shu kelgusidagi bir kunlarda bir xalqaro tashkilot shart Turkistonga berib, Uyg'urlarniki qanchalik ziyonga uchraganligi, Xitoyniki Uyg'urlarni qaysi darajada qancha qirganligi, mushuni aniqlaydigan bir tashvish umiginiki kelishini umid qilaman. Ma'vu shunday xarakter jihatini o'xshab qoladi. Bizga tek navbat tegmaydi. Xudoyim bo'lsa, kelgusida cho'qim navbat tegadi deb o'ylayman. Andan keyin tunugun men ikki video chiqarib qo'ydim Facebook'ga, ehtimol sizlar ko'rdinglar. Beijing'deki hava özgürlüğü bilen Guangzhou'daki hava özgürlüğü. Bunu Xitaylar özleri, Xitay'niki kitapları da bakken, bir hakimiyet yıkılıştan burun hava rayda kandak özgürlüğünü bulduğu Xitay'ın kitapları da bağışlaydı. Bazı analizçiler şu an oturup koydu endi. Beijing'de iki kurultay eçilip atıdı. Halk kurultayı bilen siyasi kengaş kurultayı. Şu başlanğan günüsü düşten keyin saat 3-4'lerde Beijing'de qarаңgıchib ketibdi. Chaqmoq chiqib, qattiq yomg'ir yog'ib, kunduz kechiga aylanib ketibdi. Buniki videolari chiqdi. Andan keyin Guangzhouda bo'lsa, kechasi kunduzga aylanib ketibdi. Kechasi chaqmoq chiqib, to'xtamay chaqmoq chiqib, kechasi kunduzdek bo'lib qolibdi. Qattiq yomg'ir yog'ibdi, bo'ron chiqibdi, to'l yog'ibdi degandek masalalar bo'libdi. Buningda Xitoylar o'zlarini andish qilibdi endi. Analizlar şu gaplarni deyotdi. Buguncha men sizlarga deb qo'ydiganim shunchalik. Aslida men arqatim programmada shu yoshlarga azroqdan o'zimning bildiganlarini deb mangay deb o'ylagandim. Bugun azroqshil deb qo'yay. O'tgan hafta shu birlashish haqida azroq to'xtaldim. Bu vaqtda keyinchalik endi to'xtalman. Bugun to'xtalmayman nima deganda bu to'g'riqchilikka qilib ketsam salbiy gaplar chiqib qoladi. Men shu bola tarbiyasi masalasida Uyg'urlarga bolaga to'g'ri kuyish degan bir uqumni tunishtirgan. U men o'ylagan uqum emas, u boshqaniki uqum. O'tirgan uqum g'arblarda bor. Bolaga to'g'ri kuyish degan. Endi hozir shu Uyg'urlar uchun ish qilsam, millet için iş kısam deb her xil yo'llar bilan ish qilayotgan qarindoshlar bor. Nurg'un endişeler bor qarindoshlarning ichida. Qalsini o'tmaydigan ahvollar ko'p. Masalan, tashkilotlarning ko'p bo'lib ketishi, andan keyin hozirgi vatanniki ahvoli bilan ancha munosabati yo'q ishlarga ko'proq vaqt, zehn ketib qolayotgan ahvollar bor degandek. Endi bu to'g'riliq ben buguncha to'xtalmayman. Bu ishlarda bunday bir uqum bor. Bu uqumni yoshlarniki kalonlarga sep qo'yay. Bo'lsa, shuna ahamiyat bersanlar bundan keyin ishni to'g'ri qilish va to'g'ri ishni qilish degan uqum bor. Men bu uqumlarni hozir qadar yozgan maqolalarimda tunishtirdim. Bo'libmi Yahudi, Yaponlik, Germaniyaliklarga bog'lab turib, mushu uch millat mushu uqumga intayin qattiq ahamiyat beradi. Masalan, Yaponlarniki nazarda to'g'ri va xato ish yo'q. Yaponlarniki nimaga yaxshi yomon ish yo'q. Yaponlarniki nazarda faqat to'g'ri va xato ish bor. Bu yerda to'g'ri ish degan nima degan bir cho'ng uqum bor. Uyg'urlarda millat uchun ish qilaman, xalq uchun ish qilaman deb hissiyat tanib chiqib qolgan ko'p hozir.
Aşta boğaşqa har xil andisha, norozilik bu narsalarni shunda kelib chiqyapti. Biz millat uchun ish qilamiz deb otlangan vaqtimizda chuqur man qiladigan to'g'ri ish qaysi deb o'ylash kerak. To'g'ri ish qaysi deb o'ylash bu bir doiga xos, liderga xos xislat. Doilar, liderlar to'g'ri ishni tanlab qiladi. Agar to'g'ri ishni tanlab qilmasa, ular doi lider bo'la olmaydi. Ehtimol sizlarning xabaringlarda bor, men bu sohada xil izlangan, doi to'g'ri yozgan bir maqolam bor. Ondan keyin Hollandniki doisi Atilla to'g'ri yozgan 2 parcha maqolam bor. Bu to'g'ri izlangandim. Doilarda ashta xislat bo'lish kerak. To'g'ri ishlarni tepish. To'g'ri ishlarni tepib, shu ishqa qarata xalqlarni yetaklash mustaq bir xislat bo'lish kerak. Ishni to'g'ri qilish bu boshqaruvchilarniki xislati. Agar kishilarda ishni to'g'ri qilish xislati bo'lmasa, ular boshqaruvchi bo'la olmaydi. Inglizcha manager. Birisi lider, yanisi manager. Liderlar to'g'ri ishni qiladi, menejerlar ishni to'g'ri qiladi. Shunga meniki yoshlarni kutgan umidim mush sohaga ko'ngil bo'lsanglar. Ishni to'g'ri qilishniki birdan-bir usuli, ilmiy usuli ish qilish. Men buni burunmi ko'p ta'kidlagan o'zimning maqolalarda. O'zimniki xarakteri bir xil xarakter bor bu jihatda. Agar men bir ishni tushunmasam, qattiq qilmayman uni. Nima ish qilsangiz, tushunmay bir ishni qilsangiz, xuddi ko'zingizni itib olib yo'l manganga o'xshashli ish yo'q. Nega ketganligingizni bilmaysiz. Agar sizda nishon bo'lmasa, nega mangsangiz bo'laveradi, ko'zingizni itib qo'yib mangsangiz bo'laveradi. Lekin bir nishon bo'ldi ekan, chuqum shu nishonga qarab mangdigan yo'lniki qaysi ekanligini oldin oydinlashtirish kerak. Men burun bir gaplarni ko'p ta'kidlagan maqolada ba'zi kishilar mashinaga chiqib, mashina haydab yo'lga chiqqandan keyin boradigan yaniki xaritasini izlaydi. Bu xato bu. Biz yerda o'zimizning yo'l xaritasini hammasini bekitib olishimiz kerak. Mashina chiqmay turib, yo'lga chiqmay turib, bekitib olgandan keyin yo'lga chiqishimiz kerak. Mashina haydab ketib berib, to'g'ri yo'lni tepish mumkin emas. Ruhni tutamsiz yoki to'g'ri yo'lda o'ynamsiz, ikkisini qasin qilsiz degan narsa bor. Andagi xaritlarga inchkilab sapsib qaramasangiz bo'lmaydi. Ma'buran o'xshatqu, lekin amaliyot mustaq bo'lish kerak. Shunga yoshlardan kutadigan umidim, shu millat ish qilaman degan fuqarolarning hammasi men to'g'ri ishga otlandimmi? Meniki aqlim, bilimim, hozir qadar to'plagan tajribam, o'qish arxiv ko'rinishim mushlarga asoslangan chog'da men uchun to'g'ri ish qilasi. Agar to'g'ri ishni bekitib bo'lgandan keyin men bu ishni to'g'ri qilyapmanmi? Men to'g'ri qilishni bilamanmi, bilmaymanmi? Agar bilmasangiz, hozir har qanday sohada izlasangiz bilim bor. Kishilarniki tajribalarini to'plab, uzun muddat tadqiqot qilib berib, yakilab chiqqan tajribalar bor. Shuni o'qish kerak. Men bir sizlar ko'staman deb o'ylagandim, unutib qoldim, akamatdim men menga. Men 2 kitob o'qiyapman. Hozir meniki xizmatimdimi yangi narsa o'rganyapman. Bizning turmushimizda to'xtamay ishlar yangi narsa o'rganaman. Hozir o'qiyotgan kitobimniki birisi dunyo madaniyatlashish tarixini yakillab chiqib, Amerikaniki prezident medalga erishgan odamniki kitobini o'qiyapman. Mazmuni pek cho'nqur, kichiklik mazmuni cho'nqur. İnsan hayatındaki, insan turmuşundaki hem sahasına berip takıldı bu. Yani birisi şu ammaviy hareketlerine qanday yapış gerek. Belki haftada tilga olgan uni, ben kitobni setib oldim, kap bo'ldi. Shularni o'qiyapman. Bu vaqtda men keyinchi sizlarga asosdan bilim beraman. Meniki orzuyim yoshlar birer kunnimi zoya qilmayotmanglar. Yoshlar uchun bir kun ichidagi eng ahamiyatli ish men qancha narsa o'rgandim. Har kuni uxlashdan burun men bugun qancha narsa o'rgandim degan savolni bir o'ylab yetib aniq uxlanglar. Ashta qilib har kuni ozroqni o'rganib mansanglar, bu ömürdeki toplumlagan bilim intayin ko'p bo'ladi. Belki eng bugun o'sha esinglarda tutib qolgan ikki birisi to'g'ri ishni qilish, ikkinchisi ishni to'g'ri qilish. İkincisi, men bugun qancha narsa o'rgandim. Mushu savolni cho'qim o'zinglardan bir qatim so'raydi deb aniq uxlanglar. Bo'ladi, bujliqi endi ajoyib bo'lgan bo'ldi hammiz uchun. Men bu bilan bir qancha do'stlarim bilan bir videolik ko'rish qildik atganda.
Andi onundan başqa yetişli qaşdan qılamaymiz bu yerdə. Bizim bu yerlərimiz hazırda çəkləgəlikə ammi sorunu basaq olmaydı. Açtaq bolsunmu sizlərə addi bolsun bir salam etib qoyğum gəldi. Xudayım bursa kelər həftə görüşəyli. Həmmanlarınki yetkini köngüllük ötsün. Salametlik içinde ötsün, xatırcam ötsün. Ma qalamsa, yema qatim görüşüş aman bulunlar. Xayır, xoş Allah'a emanet.